Assalomu alaykum. G'ayrat baraka kanalining obunachilari. Mana bugun 30-iyul 2026-yil. 5 oylik Adler Serebristilar katta bo'lishdi mana, Xudo xolasa. Kim ferma qilib, qo'shimcha daromad qilaman degan odamlar bo'lsa, tayyor mana tovuqlar, vaksinalar qilingan mana sog'lom, Xudo xolasa. Chotki. Bu yerda 3-4 xil paroda bor, shu Adler Serebristilar shular mana. Sarg'ayoq tozalari hammasi. Mana. Hop. Eng kattasi 5 oylik bo'ldi, eng kichkinasi 4,5 oylikdan sal o'tdi. 20 kilo farqi bor mana. Xudo xolasa mana sotuvda xullas kimga qiziq bo'lsa 120 tana atrofida bor, sotamiz. Farg'onada manzil. Hammasi qimmat yemda o'sgan katta bo'lgan tovuqlar. Ratsioni zo'r. Bemalol murojaat qilib pastki raqamga telefon qilishingiz mumkin. G'ayrat akamizning kanalidan tomosha qilaverasizlar mana, G'ayrat baraka kanali. Mana. Akamizning kanali juda ishonchli, chiroyli, yaxshi parandalarni tashab turadi akamiz. O'zi ham qiziqadi. Mana. Bular Rhode Island parodalarimiz, shokoladli rangda, bular sotilmaydi. O'zimiz yangi amerikanskiy zot, o'zimizga zotga olib keltirganmiz mana. Bular. Mana bu yerda legva kremoviy parodalarimiz bor. Mana jigarrang shokoladlilar, o'shalar Rhode Islandlar. Rhode Island parodalarimiz. Mana rangi qanaqa bo'ladi? Ko'mishkalar. Tozalari. Tayyor biznes. Kimga kerak bo'lsa, iloji boricha bitta sotamiz hammasini. Bir adashmasak 30%, 25% xo'roz, qolgani makiyon chiqyapti. Ko'ramiz mana. Ko'pgamalar bor. Xullas telefon qilaverasizlar, kimga kerak bo'lsa.